Qochib ketmoqchimiding? Qani mani pullarim? Rustam aka? Ha? Nima Rustam aka? Qaysi shamol uchirdi? Qaysi shamol bo'lardi? Amerikaga ketmadingizmi? Qanaqa ketaman? Falshivka viza qilib bergansan. Falshivka? Ha. Qanaqa falshivka? Nima mani pulimni yeb ketmoqchimiding? Meni qo'limdan qochib qutula olmaysan, tushundingmi? Meni kimga o'xshatyapsiz aka? Naqara. Shuncha qarindosh urug'im olta sharmanda qilganing. Uydagilar bilan xayrlashib, mahalla kuy bilan xayrlashib chiqib ketib, o'zingizni aeroportdan qaytib. Aka, bo'ldi, o'zingizni bosing. Vizani men qilib bermayman. Kim qilib beradi? Tanishlarim qilib beradi-da uni. Nimadirda xato ketgan bo'lsa, hozir, kechga yoki ertalabga shesta xalq to'g'rilaysan, to'g'rilamay ham ko'rchi. Men qochib ketadigan odamga o'xshaymanmi, aka? Qocha olmaysanlar. Qilayotgan qilig'ingizni qarang, aka. Telefon qilsam, telefoning ko'tarmaysan. Aka, men sizni 10 ming yoki 15 ming pulingizga qarab turganim yo'q. Ana, barda pul turibdi. Cho'ntangizga 150 ming solib qo'yaman kerak bo'lsa. Kerak emas menga. Menga o'zingizdan o'zingiz yopishib yotibsiz. Men shunaqa aldab ketadigan odamga o'xshaymanmi, aka? Unaqada nimaga telefoning ko'tarmaysan? Meni bitta emas, ikkita emas, uchta, to'rtta nomerim bor-ku. Faqat bittasiga qildingiz. Men qayerdan bilaman seni nechta telefoning borligini? Zaryadi o'chib qolgandir bittasini. O'shanga qilib yotgan bo'lishingiz mumkin. Vaqtim yo'q zaryadkaga qo'yishga. Karuchi, meni pulimni qaytarib berasan, bo'lmasa vizamni to'g'irlab berasan. Tushundingmi? Aka, xavotir olmang. Vizangizni joyida qilib beraman. Aytgancha aka, yana bir narsa esimga tushib qoldi. Siz menga bergan pulingizni bankdan olganmisiz yoki qo'ldan olganmisiz? Nima farqi bor, bankdan olamanmi, qo'ldan olamanmi? Yo'q, men hozircha tashqariga indaganim yo'q-u, lekin u pullaringiz ichidan falshivka chiqib qoldi. Endi gapni bu tomonga burmoqchimisan? Yo'q, burmoqchiman. Qanaqa falshivka? Men mashinamni sotib olib kelganman. Xo'p, bankdan olganmisiz? Qo'ldan olganman. Qo'ldan olgan ekansiz. Ko'ryapsizmi? Bankdan olganingizni o'sha bankka borib qaytarib olardik. Qo'ldan olgan ekansiz. Men orqamga 4 odam tushdi. Men borib sizni sotganim yo'q. Yopti-yopti qo'yardim, aka. Siz bo'lsa, menga sakrab yotibsiz, yoqimdan olib yotibsiz. Bu qanaqasi, aka? Yaxshilikki yomonlikmi? U falshivka pullar bo'lsa, men sizni o'zi qidirib yurgandim. Endi haligi siz bo'lsa menga yopishib yotibsiz. Endi Nazar aka, uzr, haligi bilmay sal qizishib ketdim-da. Endi men ham yaxshi niyatda orzuda Amerika bormoqchi edim. Men Toshkent City'dan dom olmoqchi edim. Maktabimga qo'shni bo'lmoqchi edim. Ey akajon, sizni bor-ku, vizasi bor-u. Xato kamchiligini bugun yoki ertaga ertalabgacha qo'lingizga to'g'irlab beraman. Bo'ldi, shuni bu ish emas-ku men uchun. Nechta tanishim bor. Toshkent to'la tanish aka. Bo'ldi, shuni xalqqa ber. Shunga shunaqa kelib yoqadan oladimi? Ha endi, Nazar aka, uzr endi. Bilasiz, u erkakchilik, sal qizishib ketdim aka. Xo'p, nomerimni yozib oling. Bo'ldi, bo'ldi. Qaysi nomer? Men ishingizni hal qilib beraman. 90 lik. 90 lik. 127. 127. 50-60. 50-60. Ha, shu raqamda bo'laman. Faqat shunga telefon qo'yasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'pmi? Xo'p. Qachon telefon qiling? Xohlagan paytingiz telefon qiling. Bo'ldi, hali kechga telefon qilingmi? Bo'ladi. Xo'p, xo'p. Nazar aka, uzr endi. Azgina qizishib ketdim aka, uzr. Lekin hal qilib bering, iltimos mana shuni. Undan zo'rlarini hal qilib berganman. Sizniki nima aka? Bo'ldi aka, xo'p. Xo'p. Uzr aka. Xo'p, kechroq telefon qilaman. Ishqilib hal qilib bersin-da. Deb bekor qildim-da. Bobur aka, hamma narsani tayyorlab qo'ydim. Barda turga biletlar, hujjatlarni hammasini joylab taxlab qo'ydim. Yukxonada kiyimlaringiz. Orasida qazi ham olib qo'yganman yo'lda yeb ketishingizga. Ha, qo'ymaysan. Bir min jim tur endi. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. Alo, assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ichki ishlar bo'limida Sultonovman. Xo'p. Xullas, sodir bo'lgan bir ish bo'yicha siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Xo'p, eshitaman aka. Hozir siz qayerdasiz o'zi? Men yurudim ishlarim bilan, hozir zarlishim bilan aeroportga ketyapman, chet elga uchib ketishim kerak.
Tinchlikmi? Juda vaqtimni olyapsiz hozir, shoshib turibman. Tinchlik emas. Ustingizga ariza tushgan. Ichki ishlar bo'limiga kelib ketishingiz kerak. Bu ariza ishini ko'rib chiqishimiz kerak. Hozir, zudlik bilan keling. Yo'q. Agar o'z ixtiyoringiz bilan kelmasangiz, majburiy olib ketamiz. Yo'q, avvalambor ming bor uzr. Men juda ham shoshayapman, hozir bora olmayman. Shunda chet elga borishim kerak, juda ham zarilish bilan u yerda meni hamkorlik kutyapti. Qaytib kelganimdan keyin birinchi bo'lib sizlarning oldingizga kirib shu masalani hal qilamiz. Lekin menimcha u yerda tushunmovchilik bo'lyapti, chunki men ustimdan shikoyat tushishi mumkin bo'lgan ishni qilmaganman. Nima bo'lsa ham biz o'ynab, zerikkanimizdan sizga qo'ng'iroq qilayotganimiz yo'q. Oldin keling. Masalaga oydinlik kiritaylik. Agar siz aytganingizdek aybdor bo'lmasangiz, xohlagan paytingiz, xohlagan joyingizga ketishingiz mumkin. Lekin hozir yashirish uchun kelmasangiz, xodimlarimiz kerak bo'lsa, aeroportdan bo'lsa ham topib olib kelishadi. Ismingiz nima, og'ayni? Meni ismim Ravshan Sulton. Eshiting, Ravshan aka, men biznesmenman, har bir daqiqam pul turadi. Men agar hozir vaqtida aeroportga yetib bormasam, juda katta pul yo'qotaman. Agar shu pulni yo'qotishimga siz yoki menga tuhmat qilgan odamlar sabab bo'lib qolsa, men buni shunda qoldirmayman. Har bir tiyiniga tushuntirib olaman. Hozir borishim shartmi yoki kelganimdan keyin ham hal qilsa bo'ladimi? Shart. Kelmasangiz bo'lmaydi. Bo'ldi, xo'p, qayerga borish kerak? Yunusobod tuman. Ichki ishlar bo'limi. Xo'p, bo'ldi, hozir yetib boramiz. Ha, aeroportgami? Yo'q, Rovdagi. Tinchlikmi? Bilmadim. Hozir shu yetib turadi. Mana xo'jayin, Koreyadan buyurib turgan mashinangiz. Masallaga nima dedim? Bor yo'q orqada ikkita dona kreslo qolsin. Mamitda monitor bo'lsin, mamit yopilsin, xaladilni komfort bo'lsin dedim. Buni nima qilaman? Ha? TTZ'ning oxiriga borib olib, pitakda turaman, marshrut qilib, odam tashib Bek Samarqand Buxoro qilib haydayman. Masallaga yetdim, zavodga zakaz berlaring. Bu orqada o'tiradigan anu ikkita kreslo, xaladilni televizor bo'lsin, mamitda yopilaring ko'cha bilan. Mamitga kamera qo'ylaring dedim. Kimga gapirdim men shuncha gapni? Unda o'tirib, dam olib ketadigan mashina qillaring dedim. Islom? Uzr, xo'jayin. Buni avvor qildirtirgan endi. Mamitni olib tashlasin, apshukalarni, polni. Chexollarni almashtirib tashlash kerak. Xo'p. Siz aytganingizni to'g'rilaymiz. G'ulom kelgan. Kim? Qaysi g'ulom? Anu bordi-yu. Kelursin. Keling. Bitti ish etsan eblab qilolmaysanlar. To'g'rilaymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz aka. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Charchamayapsizlarmi? Xizmat. Rahmat. Anu ishimiz o'xshadi. Birinchisi. Shunga ikkinchisini ham hal qilib berasizmi deb kelgandim. Nima deysiz aka? Birinchisi o'xshagan bo'lsa bo'ldi, ikkinchisi bo'lish shart emas. Shu birinchisi ham, oxirgisi ham. Bizga kerak emas bunaqa ish. To'g'ri-yu, baribir. Keyin yana bitta gap. Nima erkin to'mni qilardingiz? Nima? Qanaqa to'mni qilman? O'ynashini qarasizlar. Bir qop pulni qopga savorgan kim? O'zingizni ko'p turib, o'zingizni qopga solishga o'tdinglar. Men agar kazil bo'lganimda erkin do'diga ketardim. Bo'ldi, tushundim. Qanaq qilib o'xshatib o'rgan bo'lsang, xuddi shunaq qilib o'xshatib joyiga qo'yib qo'ygin pulni. Xo'p. Bo'ldi. Boshqa gaping yo'q? Yo'q, boshqa gapim yo'q. Rahmat. Qarichi Islom. Bo'bi. Mamish hal qilganda keyin bo'lar, bo'lmas odamlar menga ro'para qilmagan. Bo'ldi. Ket, buyur. Mumkin o'rta boshliq? Kiring. Toji Boburni olib keluvdim. Kirsin. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mashimida?
Ha, mana shu edi. Bashering qursin. Mashu meni yuzimga suv sepib, mashinasidan bor narsalarni otib ketgan. Okey. Kuchingiz qiz bolaga yetdimi? Kuchim kimga yetganini hal qilamiz. Qo'lingiz cho'nchagida. Keyin nima bo'ldi? Qatta turganingizni unutib qo'yibsizmi, aka? Kecha Askiya bozorining yonida men turdim. Obetda. Meni yuzimga baklashkada suv sachratib, baklashkani mashu odam otib ketdi. Kamaga haqoratlab, so'kib ketdi. Qachon bo'ldi bu voqea? Kecha, obetda. Hali jazolashadi seni ham. Ko'rasan. Keyin nima bo'ldi? Qanaqa mashina edi? 225 qora jentrada. Spektakl. Gapir bo'ldingizmi? Gapirib ham, yozib ham bo'ldim. Nima mashina dedim men? Qora 225 jentrada. Kecha bo'ldi bu voqea. Kecha. Abetta. Abetta. Qatta edi? Askiya bozorida. Yana qaytaringmi? Askiya bozorida, tushunarli. Bunga chora ko'rmasak bo'lmaydi. Shunaqa mashinangiz bormidi? Endi bitta gap. Shunaqa mashinam bo'lgan meni. Lekin 4 kun oldin Samarqandga sotib yordim. Samarqandlik bir yigit olib uni Samarqandga olib ketdi. U mashina 4 kundan beri shaharda emas. Nomer yechilgan. Gayingiz pros bering. Hozir bunaqa nomer bilan hech qanaqa mashina yo'q. Transit nomer bilan haydab ketdi. Bilib turibman bu kim tomonidan uyushtirilganini. Buni albatta oxiriga yetamiz. Lekin tuhmatga ham statya bor, yaxshi qiz. Men qonuniy chora ko'rishingizni talab qilaman. Lekin undan oldin yana bir narsa aytib qo'yay. Men Moskvaga uchib ketayotgan joyimdan to'xtatib olib kelishdi. Endi shunaqangi kirishamanki, bu ishning orqasida kim turibdi, kimlar aralashgan, hammasi jazolanishini oxiriga yetmaguncha tinchimayman. Menga qog'oz bilan ruchka bering. Shoshmay turing. Biza adashdik shekilli. Mashinani rangidami, raqamidami? 225 emas, balki 226, 227 madi. Balkim rangi to'qroqdir. Balki otdir, balki samolyotda bo'lgandirman. Bilib olmaysanmi oldin qanaqa nomerligini? Shoshib qo'ydim shekilli. Adashgandirman. Xullas bo'ldi, spektaklni yig'ishtiringlar. Qayerda ariza yozsam bo'ladi? Narigi xonada ariza oling. Xo'p bo'ladi. Yuring. Hali oxiriga yetamiz. Sizlar bilan endi gaplashamiz. Tinchlikmi bobur? Tinchlikmi? Tinchlik, hammasi yaxshi, ozgina. Nima bo'pti? Sen nima qiyursan bu yerda? Ha, eshitib oq, shoshib keldim. Ha, bo'ldi, xavotir olma, yaxshi qamas, uyga borur. Qara, aeroportga telefon qil, reysga kech qoldi, keyingi reys qachon? Darhol shuni hal qilib tur. Qayerda yozamiz arizani? Bo'ldi, xonada. Yuring, boshlang. Bo'ldi, bor uyga. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, xabarni beraman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Keldik. Kim kerak? Shu uy egasi bo'laman, maylimmi? Yo'q, menimcha adashdingiz. Eriz qani Erkin. Men erim yo'q. Hay, Erkin siz erizmi? Aa, Erkin akani so'rayapsizmi? Erkin aka men erim emas-la. Kim bo'lanlar sizga? Xotinim deb aytdi-yu sizni. Yo'q, xotinlar emasman, tanishlarman. Qani o'z Erkin qayoqqa ketgan? Menga chaqirib yuboring, uyda bo'lsa, ichkarida bo'lsa. Hozir Dubaydalar. Voy, yana o'yinni boshladinglarmi? Qaysi uyingizni pulini? 2 oydan birichi ijara haqqini berayotgani yo'q menga. Meni qiziqtirmaydi. Dubayda bo'ladimi, Amerikada bo'ladimi? Menga umuman qizig'i yo'q. Toshkentda bo'ladimi, Chorsi bozorida bo'ladimi? Bu sizlarning ishingizlar. Meni uyimni pulini to'lab qo'yinglar. Aa, bu uy sizning uyingizmi? Arendami? Arenda, meni uyim. Maylimmi? Menga bo'yni sotib olganman degandilar-ku. Hali ko'p narsa degandur yana. Sizga ertaga soat 1:30 gacha muhlat. Eringizni qattan topsiz topasiz. SMS yozasizmi, telefon qilasizmi, meni qiziqtirmaydi. Meni uyimni pulini to'laysizlar. Soat 1:30 da, 5:00 da men kelaman. Agar to'lamasanglar, chiqib ketasizlar narsalarni yig'ishtirib. Tushunarlimi? Tushunarli. Tavba qildim, odamlarga ham hayronsan, ha? Yaxshilik qilib ham bo'lmaydi-ya. Tovba.
xotinim deydi-ya yana o'ynashini. Astagfirullah. Menga tez telefon qivoring yoki SMS yozing. Internetga kiring, srochno, xo'pmi? Men tushunmadim, siz meni ahmoq qildingizmi? Biza hozir men bu turgan joy, hali o'zingiz uy emasmi? Bu kvartira mi hali? Nima qilib meni yosh bola qilib yuribsiz? Men de sizning kasringizdan men betta birovlarning sassiq gaplarini eshitishim kerakmi? Qayoqdagi xotinlar kelib menga podizimda janjal ko'tardi. Hamma qo'shnilar yugurib chiqdi. Hamma hayron, kim bu? Nimaga? Nima bo'lyapti bu yerda deb bilasizmi? Hamma yoqda janjal bo'lib ketdi. Ertaga menga emas, o'zingizga yomon bo'ladi. Kimni ko'rishgan bu yerda? Hamma sizni ko'rgan, hamma sizni taniydi. Meni hech kim tanimaydi bu yerda. Qizig'i yana hammaga yana mana shu xotinga meni xotinim debsiz-a? Voy, bu nima deganingiz? Ertaga men tanilayotgan aktrisa bo'lsam, siz hammaga meni xotinim deb yuribsizmi? Srochno menga telefon qiling. Bu masalani bugun hal qilmasangiz men ishxonangizga boraman, tushundingizmi? Menga Dubayda bo'lasizmi, boshqa yoqda bo'lasizmi, farqi yo'q. Yo bugunoq yetib kelasiz kechga, yo'lga chiqib, yo menga pul jo'natasiz. Men bu xotinni jag'ini yopib, ovozini o'chirib, kim men siz bilan bu masalada gaplashaman, bo'ladimi? Kirmaydi, kirmaydi, shunaqa paytda kirmaydi. Men sizga kiring deyapman internetga. Nima qilib yuribsiz? Boshim og'ridi. Furqat Husniddinovich, bir minutga mumkinmi sizga? Kompyuterim ishlamay qoldi. Wordim ishlamayapti nimagadir. Yo'q-e? Ko'rib bersangiz yaxshi bo'lardi. Qani, ko'raylik-chi. Ishimni davom ettirishim kerak, hali ham ishlata olmayapman. Mana buni qarang. Nima qildingiz? Nimagadir o'zidan o'zi qotib qoldi. Nimalar qilib tashladingiz? Xayr. Birorta bir sayt qolmabdi-yu kirmaganingiz, a? Endi bo'sh vaqtimda. Endi internet tekin ekan deb bu hamma Telegram, Instagram, Facebook, voy voy. Ishlaysizmi o'zi yo internet o'tirasizmi faqat? Yo, ishlayman, nega unaqa deysiz? Ba'zi kirib turaman. Viruslarga to'ldirib yuboribsiz. Mayli, antivirus yo'q boray. Mana. Mana. Mana ishladi. Rahmat, kattakon. Hozir bemalol ishlasa bo'ladi. Bo'ldi, ishlasa bo'ladi endi. Diyoraxon? Labi. Atres qanaqa? Chanel. Xidi zo'r ekan. Yarashdi o'zingizga. Rahmat. Yaxshimisizlar? Ya. Xalal bermadimmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Nega endi? Kompyuterlar qotib qopti. O'shani ko'rib to'g'rilab berdim. Furqat aka. Labi. Men 10 kunga chet el safariga ta'tilamoqchi edim o'zim hisobimdan. Shunga arizamga qo'l qo'yib bersangiz, iltimos. Tinchlikmi? Nima bo'ldi?
Xo'jayinim ishlari bilan chet el safarga ketyaptilar. Shunga meni ham birga olib ketmoqchilar. Siz borishingiz shartmi? Albatta. Bo'lmasa arizangizni boshqatdan yozasiz. Men xizmat safariga turmush o'rtog'im bilan Moskvaga ketyapman. Kremlni ko'rish orzuyim edi. Mana shu orzuyimni amalga oshirmoqchiman deb yozasiz. Maylimi? Chunki sabab bo'lish kerak-da o'sha rahbarlarga ko'rsatib, bu haqda ma'lumot berishimiz kerak. Keyin suratga tushib kelasiz-ku Kreml oldida. O'shani ilova qilib tikib qo'yamiz. Xo'pmi? Ha, shu nima qilas borib? Yaqinda yangi loyihamni tasdiqlatganman. Turkiyaga borib kelamiz 15 kunga. O'shanga sizning ismingizni kiritganman. Yo'q, uzr. Birgalikda borib kelamiz, chunki siz yaxshi xodimsiz. Qolaversa turk tilini yaxshi bilasiz. Oldindan uzr so'rayman, men bora olmayman chet elga. Nega endi? Xo'jayinim ruxsat bermaydilar. Ish yuzasidan-ku, ish-ku bu. Ish bo'yicha ham ruxsat bermaydilar. Qo'l qo'yib berasizmi? 10 kun. Mayli, bo'lmasa men aytganday to'g'rilab boshqatdan yozib bering, xo'p? Xo'p. Kremlni tomosha qilish orzuyim edi. O'shani tomosha qilmoqchiman deb yozasiz. Xo'p. Shu bormasangiz bo'lmaydimi? 10 kun sizsiz zerik qoladi odam. Korxonamiz huvullab qoladi-ku. Mayli, yaxshi borib keling. Rahmat. Ye? Ye, otabek. Aziz qalaysan? Sog'ligi yaxshimi? Charchamayapsanmi? Rahmat. Yaxshi ishlayapsanmi? Bemorlarni qiynab qo'ymayaptimi? Bemorlarim hammasi yaxshi. Eng asosiysi ularni orasida sen yo'qsan. Shukr, tez tuzaldim. Buning uchun seni kattagina hissang bor, men sendan qarzdorman. Rahmat, otabek, rahmat. Senga rahmat. Otabek, mendan xafa emasmisan? Sendan nega xafa bo'laman? Haligi anov shirinlik. Ha. Bilaman. Bilasanmi? Men seni xursand qilmoqchi edim. Xursandchiligingga sherik bo'lmoqchi edim. Kayfiyatingni ko'tarmoqchi edim. Ha, xursand qilding. To'g'risi, oldingda xijolatdaman. U qiz keldi. Lekin nega kiritmading? Bilasanmi? Xo'sh. U qiz men nazarimda senga mos emas. Negadir men shunday o'yladim. Otabek. Aziza. Yo'q odam haqida gaplashmaylik-da. Senga yaxshi bir yangiligimni aytay. Yo'q, Otabek, sen meni eshit. Men u qizni qo'ymaganim sababi men seni qizg'ondim. Chunki u qiz kalondimoq o'xshab ko'rinadi. Qo'ysang-chi. Unda meni qizg'onishingni hech ham keragi yo'q menimcha. U meni yaqinim. Sen esa sinfdosh do'stlarimdan birisan. Do'stam qizg'onadi. Xullas, yangiligim. Xo'sh. Yaqin kunlarda olgan fotolarim bilan ko'rgazmada qatnashyapman. Bu zo'r-ku. Mehnatlaring mana samara beribdi. Shukr, shukr. Tabriklayman. Esingdan chiqmasin. Ilojing bo'lsa albatta kelgin. Kelaman. Vaqtini senga aytib yuboraman. Ha. Ha, aytgancha. Qara. To'g'ri yurganingda o'ng tarafdagi fotolar yubor. O'sha yerda bo'ladi. Xo'p, ota. Seni albatta kutaman. Kelaman. Kelgin. Hozir ham mana o'sha ish bo'yicha ketayotgandim. Sog' bo'l. Ko'rib sen uchun xursandman. Kutaman. Ko'rishamiz. Ha, Otabek. Kela qolmaydim, ha? Soqotni qara, kech bo'ldi-yu, qorong'i tushib qoldi. Kelaman deymidi? Mana men bu Shimkent Plaza bor-ku. Plazaning ro'parasida ko'k sumkada bo'laman dedim. Kelib qolsa kerak hozir. Men teatrdan chiqib kelmasmikan? Bilmadim endi. Kelib qolar, birpas kutib turaylik, baribir qayqay morardik hozir. Aldab ketmasmikan, nima deb o'ylaysan? Endi bo'larimiz bu bo'ldi o'zi. Sen derme mağan zvandağın? Ha? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kandajımız ben zvandadım. Toshkent şahırdan keli uriye ki. Bizge iş kere giydi. Haa, jumus kere giydi. Haa, iş kere giydi. Jumus bar. Stroykada jumus seçtindir mi? Stroykada? Ne iş kılamız o zotte? Beton karasınlar, bulama. Haa, haa.
Oyli, neç pul beri yapsala oyli? Ay sayın 100 bin tenge berem, bolama? 100 bin tenge, kança boladı sonunda? E bilmeyin sonunda kança boladı, tenge de 100 bin tenge boladı. Bolama? Mayla, bopta bopta, mayla, has. Pasportların var mı? Ha, mene bak. Mene, pasportımızda da... Cahsı, özlerinde tura versin. Yatışki cayımız boladı mı? Cahatın yerini oyundamanızda. Değerliği cahsı. Tek kana cümüş isteseninler boğdu. Bolama? Hop. Bolama? Ne mi boladı mı? Cümüş isteseninler boğdu. Böldü, hop. Boptu, boptu, hop. Kana gel, cürünüz de. Hop, hop. Yakşı boldu. Thank you.